Hastalıklarını erte anıklas cümleden kardiyoloji, endokrinoloji ve onkoloji screeningleri doğru yolga koyulma yaptı. Kan basımı yukarı bölgen 850 bin bemar daimi nazaratka alınmagan uchun 350 bin nafarı yok ki 41 faizi de türlü asaratlar yüzüge kelgen. Yani 10 bin bemar insultke, 9 bin infarktke uçragen 3 bin nafarı bu halat kayıtta takrarlangan. Mana markaz rahbarlari nima bilan shug'ullanish kerak. O'tgan yili onkologiya kasalligi bilan ro'yxatga olingan 27 ming bemorning 14 ming nafar 52% kasallik 3-chi va 4-chi bosqichga, ya'ni kech aniqlangan. Joylarda dispanser nazoratda turgan surunkali kasalligi bor 8,5 million aholi sog'lomlashtirish ishlari mutlaqo qoniqarsiz. Umuman oblzdrav va rayzdravlar profilaktika o'rniga odamlar qachon kasal bo'lsa, shunda davolaymiz deb hali ham eskicha fikrda yuritdi desak, bu ham adolatli. Endi xavf guruhiga kiruvchi 6.3 million aholi yurak, qon tomir, onkologiya va endokrin kasalliklarini skriningidan o'tkazish tizimi boshqacha bo'ladi. Xususan, skrining tekshiruvlarini tashkil qilishga respublika kardiologiya Xurshid Fozilov javob beradi. Endokrinologiya bo'yicha Firuz Turayev javob beradi. Onkologiya bo'yicha Mirg'olib Tillashayxov markazlari rahbarlari javobgar.